شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. رمضان صحبتلاری turkumidagi navbatdagi suhbatimizga xush kelibsiz. Alloh taolodan kecha-yu kunduzlarimizga o'z barakotini yog'dirishni so'rayman. Avvalo o'zimni, so'ng sizlarni chetlanishimiz kerak bo'lgan bir ishdan ogohlantirmoqchiman. U ham bo'lsa, yomon insonlarga hamroh bo'lish. Johil insonlar bilan birga bo'lmang. O'zingiz ham johillardan bo'lmang. Yomon insonlarga ham suhbat bo'lmang. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Yaxshi suhbatdosh bilan yomon suhbatdoshning misoli mushk sotuvchi attor bilan temirchining bosqoniga dam uruvchiga o'xshaydi." Mushk sotuvchi yo mushkidan sizga hadya qiladi, yo undan sotib olasiz, yo hech bo'lmasa undan xushbo'y atir hidini topasiz. Bosqonga dam uruvchi esa yo kiyimingizni kuydiradi, yo bo'lmasa undan badbo'y hid topasiz. Sanadi biroz zaif bo'lsa-da, sahihligiga dalolat qiladigan boshqa rivoyatlar kelgan bir hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Kishi do'stining dinida bo'ladi. Shunday ekan, kim bilan do'st bo'layotganiga qarasin." Demak, musulmon odam Allohga yaqinlashtiradigan do'st topishga harakat qilishi kerak. Chunki do'st o'z do'stiga, suhbatdosh o'z suhbatdoshiga ta'sir qilmay qolmaydi. Alloh taoloning quyidagi so'zini eshitmaganmisiz? Arobiylar kufr va nifoqda boshqalardan yomonroqdir. Ular kufrda kimdan yomonroq yoki nifoqda kimdan yomonroq edilar? Ulamolar aytishlaricha, arobiylar kufrda madinalik kofirlardan yomonroq, nifoqda madinalik munofiqlardan yomonroq edilar. Negaki, Madina kofirlari garchi o'z kufrlarida qolishgan bo'lsa ham, kundalik hayotda musulmonlar bilan aralashib turishgani sababli oz bo'lsa-da musulmonlardan ta'sirlanishgan, musulmonlarning ba'zi odob-axloqidan o'rnak olishgan edi. Masalan, Misrlik bir nasroniyga "Qizing zino qilibdi" desangiz, qattiq iztirobga tushganini ko'rasiz. Ammo rossiyalik nasroniyga shunday desangiz, bunday holatga tushmaydi. Holbuki ikkisi ham nasroniy. Lekin Misrlik nasroniy musulmonlar bilan aralash bo'lgani va zinoning diyonatga ham, sog'lom fitrat va aqlga ham to'g'ri kelmasligini, zino uyat, or ekanini bilgani sababli "Qizing zino qildi" degan gapdan or qiladi va bunday deyishlarga aslo rozi bo'lmaydi. Hatto bu so'z uchun urush qilishgacha boradi. Ammo rossiyalik nasroniy o'zi yashab turgan muhitdan ta'sirlangani bois, unga "qizing zino qildi" deyilsa, bu so'zga aytarli e'tibor qaratmaydi. Parvo ham qilmasligi mumkin. Shubhasiz, suhbatdosh va sherik o'z suhbatdoshi va sherigiga ta'sir qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odam farzandining eng afzali bo'lganlari bois, u zotga suhbatdosh bo'lgan sahobalar ham eng yaxshi insonlar bo'lishdi. Eng yaxshi avlod bo'lishdi. Alloh taolo ular haqida shunday degan: "Odamlar uchun chiqarilgan eng yaxshi ummat bo'ldingiz." Eng yaxshi ummat, eng yaxshi avlod, eng yaxshi payg'ambarga ham suhbat bo'ldi. Inson suhbatdoshidan, hamrohidan ta'sirlanadi. Shu bois shariatimizda yomon odamlarga hamroh bo'lishdan, ular bilan birga o'tirishdan bir qancha qaytariqlar kelgan. Alloh taolo aytadi: "Johil kimsalardan yuz o'giring." Boshqa bir oyatda: "Qachon bizning oyatlarimizni masxara qilishga kirishayotgan kimsalarni ko'rsangiz, to boshqa gapga kirishgunlaricha ulardan yuz o'giring. Agar shayton yodingizdan chiqarsa, eslaganingizdan so'ng bu zolim qavm bilan birga o'tirmang" degan. Yana boshqa oyatda bunday degan: "Axir Alloh sizlarga kitobda qachonki Allohning oyatlari inkor qilinayotganini va masxara qilinayotganini eshitsangizlar, to boshqa gapga o'tmagunlaricha unday kimsalar bilan birga o'tirmanglar" degan so'zlarni nozil qilgan edi-ku. Modomiki ular bilan o'tirgan ekansiz, demak sizlar ham shak shubhasiz ularning o'zisiz. Albatta, Alloh barcha munofiq va kofirlarni jahannamga jamlaguvchidir. Barchangizga ma'lumki, Allohning do'sti Ibrohim alayhissalom qavmi islomga kirishdan bosh tortganda ularga mana bunday degandi: "Men sizlardan ham, sizlar Allohni qo'yib iltijo qilayotgan butlaringizdan ham chetlanaman va yolg'iz Parvardigorimga iltijo qilaman. Parvardigorimga iltijo qilganim sharofatidan sizlar kabi badbaxt bo'lib qolmayman deb umid qilaman." Demak, yomon odamlar bilan bir davrada bo'lish albatta salbiy ta'sirini o'tkazadi.
Ali roziyallohu anhuni o'ldirgan qotilni maqtab she'r aytgan xavorijlardan biri Imron ibn Hitton hayotiga bir nazar soling. Aytishlaricha, u boshida ahli sunnat va jamoat yo'lida bo'lgan, amakisining go'zal qizi bo'lgan ekan, lekin u xavorijlar fikrida ekan. Imron to'g'ri yo'lga solaman deb o'sha qizga uylanadi. Ammo u qiz Imronni xavorijlar yo'liga solib qo'yadi. Oqibatda u Alini o'ldirgan qotilni maqtashgacha boradi. Demak, xotin ham suhbatdosh sanaladi. Ayrimlari yaxshi suhbatdosh bo'lsa, ayrimlari yomon suhbatdosh bo'ladi. Shu sababli Allohning do'sti Ibrohim o'g'li Ismoilning xotinida yomonlik alomatlarini ko'rgach, ya'ni zino alomatlarini nazarda tutmayapman, chunki hech qachon biron payg'ambarning ayoli zino qilgan emas. U Ismoilning xotinida noshukurlik alomatini ko'rgach, ostonasini almashtirishga buyuradi. So'ng Ismoil alayhissalom u ayol bilan ajrashadi. Musannaf kitobining muallifi Imom Abdurrazzoq ibn Hammom San'oni rahimahullohda biroz shiyalik fikrga moyillik bor edi. Undan ey Abdurrazzoq, Imom Ahmad va boshqa buyuk peshvo imomlarga hamsuhbat bo'la turib bu narsani qayerdan orttirgansiz o'zi? Ya'ni qanday qilib shiyalik fikrga moyil bo'lib qolgansiz deb so'rashdi. Shunda u Ja'far ibn Sulaymon suhbatida ko'p bo'lganman. Ko'rkam inson edi. Shundan ta'sirlanganman deb javob bergan ekan. Demak, inson o'z suhbatdoshiga albatta ta'sir qilar ekan. Barchamiz bilamiz, Kalimulloh Musa alayhissalom yomon insonlarga ham suhbat bo'lishdan uzoqlashtirishini so'rab bunday degan. Parvardigorim, men faqat o'zimga va birodarim Harunga egaman xolos. Shunday ekan, o'zing biz bilan bu itoatsiz qavmning orasini ajratgin. Yomon ulfat sizga baxt qarorlik olib keladi. Yomon ulfatlar Abu Tolibning kofir holida jon berishiga sabab bo'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'lim to'shagida yotgan amakilari Abu Tolib huzuriga kirib, unga shunday dedilar: "Ey amaki, la ilaha illalloh deb ayting. Shu bir so'zni erta qiyomatda Alloh huzurida foydangizga dalil qilib keltirar edim." O'sha yerda Abu Jahl ibn Hishom, Umayya ibn Xalaf va boshqa Abu Tolibning yomon ulfatlari ham bor edi. Ular: "Ey Abu Tolib, Abdul Muttalibning dinidan voz kechasanmi?" deb turishdi. Natijada Abu Tolibning oxirgi aytgan so'zi "Men Abdul Muttalibning dinidaman" bo'ldi. Oxiri nima bilan yakunlandi? Kofir holida jon berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Abu Tolib do'zaxda to'pig'igacha olovga botgan holda bo'ladi. Bundan uning miyasi qaynab turadi. Qachongacha bu holatda bo'ladi? Abadul abad, mangu, hamisha do'zaxda bo'ladi." Sababi o'sha suhbatda Abu Jahl, Utbat ibn Rabi'a, Umayya ibn Xalaf kabi yomon ulfatlar bo'lganidir. Alloh taolo aytadi: "U kunda bu zolim qo'llarini, ya'ni barmoqlarini tishlab, nadomatlar qilib, eh, qaniydi, men ham payg'ambar bilan bir yo'lni tutganimda edi. O'lim bo'lsin menga, qaniydi men falonchini do'st tutmaganimda edi. Aniqki menga eslatma, ya'ni Qur'on kelganidan so'ng o'sha falonchi meni yo'ldan ozdirdi" deydi. U kunda shayton hayoti dunyoda o'ziga ergashgan barcha insonni yordamsiz qo'yuvchidir. Yomon odamlarga hamroh bo'lishdan o'ta ehtiyot bo'laylik. Ular sizga harom va buzuq ishlarni chiroyli qilib ko'rsatib, ularga qo'l urishingizni istashadi. Alloh taolo aytadi: "Alloh tavbalaringizni qabul qilishni istaydi. Hoyu havasga berilgan kimsalar esa haq yo'ldan butunlay og'ib ketishingizni istaydilar." Usmon roziyallohu anhu aytadilar: "Zinokor ayol barcha ayollar zino qilsa edi deb orzu qiladi. Sababi bir o'zi tavqilanatga qolishni istamaydi. O'g'rilik qilib qo'li kesilgan odam qolgan odamlar ham o'g'rilik qilsa edi deb orzu qiladi." Buning tasdig'ini Alloh taoloning ushbu so'zida topasiz. Hoyu havasga berilgan kimsalar esa haq yo'ldan butunlay og'ib ketishingizni istaydilar. Bu so'zlarim qanchalik to'g'riligini bilmoqchi bo'lsangiz, qamoqxonalarga borib mahbuslardan so'rab ko'ring. Biri 20 yilga, boshqasi 10 yilga va yana biri bundan ham ko'proq yoki ozroq muddatga qamalgan. Ulardan sizning qamoqqa kirishingizga nima sabab bo'ldi deb so'rab ko'ring. Ko'pchiligi "meni to'g'ri yo'ldan ozdirgan yomon do'stim kasofatidan" deganini ko'rasiz. Ular o'z hamrohlarini odam o'ldirishga undagan, giyohvand moddalarni sotishga boshlagan yoki o'g'rilik qilishni o'rgatgan. Qamoqqa kirishga olib borgan bunday yomon ishlarni qilishga aslida yomon do'stlari sabab bo'lganini ko'rasiz. Albatta, mahbuslar orasida qamoqda nohaq o'tirgan mazlumlar ham bor. Ular bundan mustasno. Biroq ko'pchilik jinoyatchilarning qamoqqa kirishiga sababchi ularning yomon do'stlari, yomon ulfatlaridir.
ular ulfatdoshlarini shunday yomon ko'yga solishgan, mana shunday jinoyatga yetaklashgan. Shunday ekan, yomon insonlar bilan do'st bo'lishdan ehtiyot bo'ling. Ular bilan birga o'tirmang, ular bilan bordi-keldi qilmang. Ular sizga hamisha ziyon yetkazishadi. Oldilaridan ketsangiz, sizni g'ibat qilishadi. Sizni qanday o'marishni o'ylashadi. Xotiningizni, qizingizni yo'ldan urish payida bo'lishadi. Yomon odamlar bilan do'st bo'lishdan ehtiyot bo'ling. Johil odamlar bilan birga bo'lmang. Qo'l telefoningizni tekshirib ko'ring. Unda qayd etilgan ismlarga bir nazar soling. Qiyomat kuni do'st bo'lganingizga achinadigan, u kunda sizga do'st bo'lishni istamaydigan biron kimsaning ismini ko'rsangiz, telefoningizdan o'chirib tashlang. Telefoningizni yomon odamlar raqamidan tozalang. Davrangizni yomon odamlardan tozalang. Imkon qadar yomonlardan tozalang. Albatta, Alloh saqlagan kishigina gunohlardan va yomonliklardan omonda qoladi. Boshliqlarga, xalqqa mas'ul odamlarga aytamanki, atrofingizga yomon odamlarni emas, balki yaxshilarni jamlashga harakat qiling. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlar: Alloh taolo biron payg'ambar yuborgan yo biron xalifa qo'ygan bo'lsa, albatta uning ikkita maslahatchisi bo'lgan. Yaxshilikka undaydigan va rag'batlantiradigan maslahatchi, yomonlikka boshlaydigan undaydigan maslahatchi. Alloh taolodan bizlarga solih maslahatchilar, yaxshi suhbatdoshlar nasib etishini so'rayman. Yomon do'stdan, yomon hamrohdan, mangu qolinajak diyorda yomon odamlar bilan birga bo'lishdan panoh tilayman. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.